Mi? Ha? Astaydık. Anı var? Bir taraftan yasan, tusan kılıp, hayır git hepsi. Bugün seni dem alış günü yemez miydi? Ayı hazır yine yanı çıkırıp ettim ki. Bugün Zülalı'ya şifahaneden ruhsat bir şerken. Opkigen git hep mi? Men bunu eşitgenim yok. A eşitmişti etinmesine telefonda gəpleşkenizden ki. Hayal izan başka joyda. Men yakara. Sen men bilen buna ahayını gəpleşmeyin. Çün değil mi? İndemesem cehaddini aşıp gitmeyebsen mi? Ayı, men sizge yaman gəpirgenim yok. Ben sizge bar gəpne et yapma. Yani izgi kırdım, şunca gəpirdim, başınızda silkittiyiz. Kını diyen de gəp kıldiyiz. Hey, bu oldu kıl. Köp gəpirme. Kelin yakşıyken mi özü? Ha, yakşı. Bıra tolu kaynunam ki götüme. Navireler zop keleme. Aa, yakşı. Onda naviremi tezra alıp gelin. Onu cüdeyem sağındım. Rasa sağınıp gittim. Çün değil mi? Hop. Olamen o keleme ayı. Akeyin. Uyge bu narsa kere bu seyitin op keleme. Kayıtı otkendi kamasını bitti de op keleme. Bırat ola. Doğumasam hali uyu, hali buyu edip başımı ağrıtas ki. Ne? Ben kaçan seni başını ağrıttım. Uzu sen bolanı çün almayıp ben. Bugün nega sen men bilan bunaqa ohangda gaplashyapsan? Nima balo? Chap tomoning bilan turdingmi? Ey bola, sen bir narsani mana bu qulog'ingga quyib ol. Men seni onangman. Nima desam ham hammasiga chidaysan. Tushundingmi? Men aytganlarimni so'zsiz bajarishing kerak. Bu seni vazifang. Sen bunaqa gaplaring bilan meni asabimga tegmagin. Oyi, men sizga bor gapni gapiryapman. Qanday gapni gapiryapsan o'zi? Ha? Qanaqa gapni gapiryapsan? Qanday gapni gapirishingni qat'iy nazar. Onang bilan bunaqa ohangda gaplashma. Sen bola, o'zingni sal tutib olgin. O'zingga kel. Rahmatli dadang hech qachon onasi bilan bunaqa ohangda gaplashmagan. Shuni unutmagin. Bilmadim, sen bola kimga o'xshading? Kimga tortding kin? Bilmayman. Oy, qo'ying, janjallashmaylik. Tinchgina men keta qoling. Xo'p. Birinchidan, men emas. Bu janjalni sen boshlading. Men senga juda ham yaxshi ohangda gapirayotgandim. Sen o'zing meni tushunmading. Sen boshlading bu janjalni. Tushundingmi gapimni? Xo'p, oyi, siz haqsiz, men nohaqman. Bo'ldi. Kelinglar kutib qolgandir. Men bora qolay, yaxshi o'tiring. Xo'p, xo'p, bor, bora qol. Nima bo'lgan o'zi bu bolaga? O'z asabimga tegmasa bo'lmaydi-da bu, ha? Kecha qani ehtiyot bo'l. Sen shoshil, o'tir. Hammasi ortda qoldi. Shu doktorlar ham baraka topishsin. Yaxshi qarashdi. Ha, chindan ham doktorlar menga juda yaxshi qarashdi. Hammasiga bitta-bitta rahmat aytib, keyin xayrlashdi. Eng muhimi endi bu yog'iga o'zingni ehtiyot qilishing kerak. Tuzalib ketsang bo'ldi. Bu kurichi degani ham oddiy kasallik emas. O'zingni ehtiyot qilishing kerak. Mana hozir misol uchun yurishga ozgina qiynalyapsan, to'g'rimi? Ha. Biroz yurishga qiynalyapman-u, lekin oldingidan ancha yaxshiman Anvar aka. Siz umuman xavotir olmang. Xayinda operatsiya bo'ldim, yurishda bir qancha qiyinchiliklar bo'lishi tabiiy. Nima bo'lsa ham, o'zingni ehtiyot qilishing kerak. Bilasan-ku, sen menga keraksan. Bilaman. Shuning uchun ham ehtiyot bo'lib, doktorlarni aytganini qilgan, bo'ptimi? Boya eshitdingmi o'zingni? Ovqatlanishda ham juda ham e'tiborli bo'lgan. Xo'p. Albatta doktorlarni aytganini qilaman. Xavotir olmang. Qani endi bo'lmasam, men borib nazokatni olib kelay. Nazokatni sen uyingga tashib kelgandim. Voy, nazokat biz uydami? Ha, bilasan-ku, oyimning ishlari ko'p, yurishlari ko'p. Gohida u yoqqa, gohida bu yoqqa. Xullas o'zim ham ishda bo'laman. Bolaga kim qaraydi? O'shaning uchun sizlarni kiyib tashab kela qoldim.
Yaxshi qipsiz. Unda borib tezroq olib keling. Qizim murosa ham sog'inganmi? Bo'ldi. Bo'lmasam yur, yordamlashib olay, xonaga kirishing. Yo'q, yo'q, o'zim kiraman, boravering. Bo'pti. Bo'lmasam tez olib kel. Ehtiyot bo'l. Ha. Bolam, charchamayapsanmi? Nazokat, ehtiyot bo'lib o'ynagin jonim bolam. Ha, bolam. Oyi, opam bilan qo'ng'iroqlashdingizmi? Nima deyishdi, kelishar ekanmi bugun? Ha, boya qo'ng'iroqlashgandik. Yo'lga chiqyapmiz deyishgandi. Ha, demak, kelib qolsa kerak bolam. Hey, bechora opam. Rosa qiynadilar-da. Ketma-ket kasal bo'lishi o'zi bo'lmaydi. Ozib, to'zib ketibdilar. Endi qizim, bu ham bir Allohning sinovida bo'lam. Nima ham dirdik? Muhimi hozir yaxshi-ku, hammasi ortda qoldi. Ko'rgan kechirgan shu bo'lsin ilohim. Opang juda ham qiynaldi. Bu yoqda pochinim qiynalib ketdi. Qaynonasini bilasan-ki, qanaqa qilgan. Juda ham fe'li og'ir ayol. Mayli, baraka topsin. Endi bu yog'iga Opang, xudo xolisi, hech qachon kasal bo'lmaydi. Ilohim aytganingiz kelsin, ojon. Menga qara. Sen bo'lmasam, osh harakatini qil. Men dasturxonni tuzay bo'lmasam, xo'pmi? Bir opang bilan pochchangni yaxshilab kutib olamiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, ojon. Bo'lqa harakatingni qil, bo'la. Keloy. Oyi, kirdim. Ojon, qayerdasiz? Keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, xudo. Sizga bolalaringiz olib keldim. Yaxshi o'tiribsizmi? Bo'lmasam sizlar bemalol mehmonxonaga kirib gaplashib turinglar, biz narsalarni joylashtirib chiqamiz. Ha, bemalol. Mayli, bo'ladi. Mayli. Xudo, o'zingiz yaxshimisiz? Salomatligingiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Biz-ku yaxshimiz. Lekin sizda mana bu qizingiz juda ham ko'p kasal bo'lar ekan-a. Voy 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 voy. Bu qizni o'zi qanaqa qilib katta qilgansiz, xudo? Ha, endi xudo. Bu ham bir sinovda. Nima ham diradik. Hozir yaxshi-ku. Hammasi ortda qoldi. Ey, xudo. Shunaqa deysiz, bu uyda ishlar hammasi bir o'zimga qolib ketyapti. O'tgan safar suv chechak toshdi. Endi bu safar ko'richay bo'pti-ya. Hayron qolyapman. Bu qiz o'zi qanaqa, a? Qanaqa kelin o'zi? Shu uyga kelin bo'lib tushibdi-ki, bir qotirib qo'yinlatdi, bir meni xizmatimni qilganini ham bilmayman. Mana endi tuzalib qoldi-ku. Xudo xolisi sizni xizmatlaringizni qiladi, qo'da. Eriga qaraydi. Bolalariga qaraydi. Ey, bu qizingiz-chi? Hali veri tuzalmaydi. Ana, ko'ryapsiz-ku, zo'rga qadam bosyapti. Ey, xafa bo'lmang-ku. Juda jonga tegdi bu qizingizning kasalligi. Haqiqatda ham unda o'tkazib yubordi, lekin jonga tegdi. Lekin aytib qo'ya qoda. Ya'ni kasal bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz qaraysiz. Endi-chi, o'zingiz cho'nchagingizdan pul sarflab, o'zingiz davolatasiz. O'zingiz xarajat qilasiz. Meni o'g'lim bechoran topganichi faqat shuni dori darmoniga ketyapti. Ha. Endi o'zingiz bu yog'ini xarajatini qoplaysiz. Xudo xolisi, endi kasal bo'lmaydi. Ortda qoldi, qudacha. Siz yaxshi niyat qilavering. Ha, endi aytdim, qo'ydim-da, quda. Bu har ehtimolga qarshi. Qani, yuring. Mehmonxonaga kiraylik. Yuring, yuring, yuring. Keling. Keling. Anvar? Hoy, Anvar! Anvar? Oyi. Chaqirdingizmi? Chaqirdim. Rosa chaqirdim. Namuncha? Xonadan chiqishing qiyin-a? O'zi nima qilayotganding u xonada? Bilasiz-ku, kelinizni tobi yo'q. Shunga kelinizga dori ichirayotgandim. Chaqirganingizni eshitdim. Qo'limda dori borligi uchun yugurib chiqa olmadim-da, oyi.
Nima? Bu xotining bitta dorini ham o'zi eplab icholmas ekanmi? Seni ichirib qo'yishing shart ekanmi? O'zi bu kelinchi indamagan sarim haddidan oshib ketyapti erkalanib. Oyi, bilasiz-ku, hali to'liq tuzalmagan. Keyin qornida hali og'rig'i bor. Yurishga qiynalyapti-da. Bo'ldi, qo'y. Maydalashib ketyapsan o'zi borgan sari. Xullas, men Samarqandga ketyapman. Samarqandga? Samarqandga? Xo'p, nimaga? Tinchlikmi? Biror zarur ishingiz bormi? Dugonam o'g'lini uylantiryapti. U seni to'yinga kelgan. Men ham bormasam bo'lmaydi. Xafa bo'ladi. Tushundingmi? Borishim shart. Tushundim, oyi. Lekin hozir kelinizning mazasi yo'q bo'lsa, siz nazokatga qarab turishingiz kerak-ku. Bilasiz, nazokat hozir kichkina qiz bo'lsa, yosh. Men ertalabdan kechgacha ishdaman. Kelinizi bir o'zi qiynalib qoladi, oyi. Uning ustiga aytayapman-u, hali to'liq tuzalmagan. Voy. Shifoxonaga yotganda onasini uyga tashlab kelgandingku? Yana xuddi shunday qilasan. Muammo yo'q. Lekin har safar shunaqa qilaversam, sal g'alati bo'ladi-da, oyi, uyat ham kerak-ku. Meni ham tushuning axir. Bu dugoningiz to'yiga shunaqa vaziyatda borishingiz shartmi? Keyin safar borasiz, vaziyatni tushuntirsiz, sizdan xafa bo'lmasalar kerak. Yo'q. Yo'q, bo'lmaydi. Bormasam bo'lmaydi, chunki men ularga va'da berib qo'yganman. Sen ham meni tushungin-da, bolam. Oyi, bir safar bormasangiz hech narsa qilmas axir. Uydagi vaziyatni ko'rib turibsiz-ku, oyi. Men ishdan qolib, nabirangizga qarab o'tira olmayman. Unday qilmang, jon oyi, iltimos o'ylab ko'ring. Yo'q. Boraman dedimmi, boraman. Chunki men seni onangman. Undan keyin qayerga borish, qayerga bormasligimni muhokama qilish senga emas. Nima? Yo, gaplarim noto'g'rimi? Noto'g'ri gapiryapmanmi, a? Yo. To'g'ri, oyi, lekin... Lekin pekini yo'q. Boraman dedimmi, bo'ldi. Gap tamam, vassalom, boraman. Sen bu yog'ini o'zing bir amallaysan, chunki kap-kata bolasan. Choyni ham zahar qildi. Qizim, yaxshi bo'lib qolsang bo'ldi. Muhimi, bundan buyog'iga sog'lig'ingga sal e'tiborliroq bo'lgin, xo'pmi? Ha, oyijon, endi e'tiborli bo'laman. Shukr, oldingidan ancha yaxshiman. Og'riqlar ham kamaydi. Men ham yoshligimda ko'rchak kasalligi bilan og'riganman. Buni azobi qandayligini yaxshi bilaman. Lekin odam ruhan kuchli bo'lsa, ha deb og'riq haqida o'ylayvermasa, tez tuzaladi. O'ylamayapman, oyi. Sizga aytsam, qaynonam bu kasallik haqida o'ylashimga ham qo'ymaydi. Tushunmadim. Nimaga unaqa deyapsan? Nima qildi qaynonang senga? Qaynonam o'ta ketgan xudbin va o'zini o'ylaydigan inson. Men bunaqangi xudbin ayolni ko'rmaganman, oyi. Nazokatga qarab turing desak bo'ldi. Doim ishi chiqib qoladi, qayergadir borgisi kelib qoladi. Yoki birorta bahonani topib ko'chaga chiqib ketadi. Nimaga bunaqa ekina bu ayol, oyi? Axir o'zini nabirasi-ku. Qizim, endi ishlari bordir-da. Qo'y. Ha, deb qaynanangni yomon tomonini o'ylayvermagin. Har bir narsani hikmati bor, bola. Balki bu ham yaxshilikkadir. Nazokat yonimdan uzoqlashsa ming xayol bilan o'tiraman, oyi. Qayerga ketdi-ekin? Oshxonada gaz o'chiqmikan deb. Aksi ko'rib shu qizam bir joyda o'tirmaydi-da, oyi. Ha, endi bola bo'lgandan keyin sho'x bo'ladi-da. Seni o'zing ham yoshligingda shunaqangi sho'x bo'lgansan, xuddi o'zingga o'xshabdi-da bolangga. Oyi, mayli, sho'x bo'lsa bo'lsin. Lekin qaynonami bunaqa qilayotganlari g'alati emasmi? Axir o'z nabirasiga qarab turmasa, doim ko'cha, kafe, restoranlarda yursa, hali u gap, hali bu gap. Hali dugonalarim, hali qo'shnilarim bu gaplari umuman tugamaydi ularni. Mana hozir ham Samarqandga to'yga ketdilar.
Shu bahonada sizni ko'rgani keldim, doyi. Anvar akam rost iltimos qildilar. Oyijon, bir kun bormang. Men ishdaman, keliningizning masasi yo'q, nevarangizga qarab turing deb. Yo'q. Baribir ketdilar. Mayli, o'ylama. Borib kelaversin. Shundoq ham ketdilar. Hech birimiz indaganimiz yo'q. Odam degan ozgina bo'lsa ham bunda oilasini o'ylash kerak, doyi. Qizim, sen sal o'zingni bosib ol. Qaynonang shu qarorga kelgan ekan, mayli, bilganini qilaversin. U sendan katta, shuni unutma. Qolaversa, eringni onasi. Yana qaynonangga qattiq gapirib, meni uyaltirib yurmagina. Oyjon, ularga gap ta'sir qilmaydi. Qizim. Mayli, qo'yaver. Nabira nima qilyapti? Boya uxlatgandim. Hozir turib qolsa kerak uyam. Umr uzoq bo'lsin. Juda ham shirin nabiram bor-da. Sen ham rosa ovora bo'lding yasinglar. Ovorasi bor ekanmi, opa? Axir biz bir-birimizga begona bo'lmasak, har holda opa singillarmiz. Nega unaqa deysiz? Endi aytayapman-da, seni ham o'qishing bor. Mayli opa, siz uchun o'qishdan bir kun voz kechaman. Asosiysi menga sog'ligingiz kerak. Sog' bo'lsangiz bo'ldi. Jonim fido bo'lsin sizga, opajon. Voy, o'zimni mehribon singlim. Nazokat, qizim, borsin, narxonada o'yinchoqlarni o'ynab turing, xo'pmi, qizim? Boraq. Nazokatam, rosa sho'x bo'pti, opajon. Bu nazokat bilan juda ham qiyinda. Day degani, day degan. Hech uyda o'tirgisi kelmaydi. Har doim ko'chada yursa, aylansa, juda ajoyibdi shu jiyaning. Ey opajonim, mayli, o'ynasin, kulsin. Bolalik shunaqa beg'ubor davr bo'lsa. Esizdami, bolalik davrlarimiz. Bu damlar hech ham qaytib kelmaydi. Bolalikda birga o'ynardik, vaqtlarimizni juda chog' o'tkazardik. Hozir shu damlarni juda sog'inaman. Eh, odamlarni sog'inmay bo'ladimi singlim? Vaqtdan bir pasta o'tdi, ketdi. Vaqt juda tez o'tyapti, opajon. Uni buni qo'y. Seni qachon turmushga beramiz? Qachon? Opajon, nimalar deyapsiz? Men hozir turmushga chiqish niyatim yo'q. O'qishim bor-ku hali. Nima qipti? Kuyov bolani o'zi o'qitib olaveradi. Menga qara. O'zi birorta yoqtirgan yigiting bormi? Yo'q, opa, hech kim yo'q. Bunday narsalar haqida o'ylashga ochig'ini aytsam, vaqtim ham yo'q. Shunaqa degin? Shunaqa. Voy, ayyo qiz. Nazokat, nazokat. Oyi, hozir ko'rib turibsiz. Keliningizni bilasizmi, dorisiga qancha pul ketyapti? Bu yoqda ro'zg'or, bu yoqda o'zimni ishim. Bula, onson bo'lmayapti hammasiga pul yetkazish. Xotining kasal bo'lsa, menda ayib yo'q. Men bunga aybdor emasman. Menga hozir pul kerak. Oladigan narsalarim bor, olishim kerak. Nima? Bu xotiningga pul berib, onangdan pulini qizg'anyapsanmi? Onajonim, men sizdan hech qachon pulimni qizg'anmaganman. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Nimalar deyapsiz? Men shunchaki hozir holatimni tushuning deyapman. Shu xotining seni juda avrab qo'yganmi deymanda? Shu xotiningni dog'orasiga o'ynaganing o'ynagan. Oyi, axir sog'liq birinchi o'rinda turadi-yu. Bilmadim. Men boshqa narsalarni bilmadim. Menga pul kerak. Oladigan zarur narsalarim bor, shularni olishim kerak. Menga pul topib ber, tamom va salom. O'zi, oxirgi paytlar sizni umuman tushuna olmay qoldim. Nimaga buni qilyapsiz? Hozir o'zi nima xohlayapsiz mendan, oyi? Ha? O'zi keliningizga doktor yana dori yozib berdi. Shularni ichsin deyapti. Sog'lig'i uchun bu dorilar juda ham muhim ekan, oyi. Men hozir sendan nima so'rayotganimni va nima xohlayotganimni o'zing yaxshi bilib turibsan-ku. Nima? Tushunmayapsanmi? Menga pul kerak deyapman. Oladigan narsalarim ko'p. Olishim kerak. Tushundingmi? Endi tushungandirsan meni. Bu
Hadi bu xotininga pulingni ishlatavermasdan menga ham bundoq bir berib tursang bo'lardi. Oy mana plastik karta. Kodini bilasiz. Qancha pul kerak bo'lsa, xohlaganingizcha ishlating, xo'pmi? Endi men ketdim, ishga borishim kerak. Amin. Alloh. Bo'lar ekan-u, a? Ha. Xotiningga pul topilganda, onangga topilmaydimi? Onangga ya? Hey, baraka top bola. Topganingga Alloh baraka bersin, umring uzoq bo'lsin. Oye, bu qudes umuman odam emas ekan. To'g'risi bunchalik bo'lish shart emas. Malika, sen yosh katta ayol haqida bunday gaplarni gapirishga uyalmaysanmi? Sal o'ylab gapiryapsanmi o'zi? Oye, bu ayol opamni xo'rlayapti. Kasal bo'lsa ham miyasiga yetib bormayapti kasalligi. Odam degan, sal munda tushunish kerak-ku axir. Kelin ham odam, birovi bolasi bo'lsa. Xo'sh. Opangi nima qipti yana? Ha? Nima qipti? Har safar qattiq gapiradi. Qiynalib yurayotganini biladi, lekin baribir ish buyuradi. Keyin o'zini nabirasiga ham qaramaydi. Opam bechora bolaga qarayman deb qiynalib yuribdi. Kunduz kuni ham uxlamayapti oyi. Opam g'oz dam olish kerak. Opam ukollar olyapti, muolaja qilyapti. Unga faqat hozir tinchlik kerak. Ochig'i bu ayolga bir narsa deyishga tilim bormaydi. Qizim, qo'y. Endi sen opangning hayotiga aralashmagin. Nima degan gap bu, jon? Opam qiynalyapti-ku axir. Men bu holatni ko'rib jim tura olmayman. Asabim o'ynab ketyapti. Menga qara. Yana opangnikiga borganda biror gap gapirib qaynonasini dilini og'ritib qo'ymagin. Tushundingmi? Kuningni ko'rsataman agar. Aralashma umuman sen. Bu ketishda aniq gapiraman, oyi. Pichoq borib suyakka qadaldi. Nima bo'lganda ya? Sen o'zingni bosib ol, o'zingni qo'lga ol. Ha deb asabiylashurma. Qiz bola bunaqangi, ha deb jahli chiqib asabiylashurmaydi. Bilsang agar, bu qiz bolaga yarashmaydi, qizim. Oyi, o'zingiz gaplashing bu ayol bilan. Yoki pochchamga yetish kerakmi, hayronman. Shunda sal bo'lsa-da miyasi ishlab qolarmidi? Opam bilan boya telefonda gaplashgandim. Qaynonasi pochchamdan pul so'rayverarmish, so'rayverarmish. Ayolimni dorilarga pul kerak desa ham, onangdan pul qizg'anyapsanmi deb janjal qilayverarmish. Nimagadir operatsiya joyi og'riyapti. Doktor o'zi shunaqa bo'lib turadi degandi. Ammo chidab bo'lmayapti-ku bu og'riqqa. Nazokat qizim, to'xta. Qayoqqa ketyapsan? Oyoyga chaqirdi. Nazokat! Oyjon, iltimos Nazokatga qarab turing. Yosh bolada nargi xonaga chiqib ketdi. Yana bir baloni boshlamasin. Doim shunaqa. Yastanib yotib olib, o'zingizdan kattalarga buyruq berishni bilasiz. Oyjon, men sizga buyruq bermayapman. Faqat iltimos qilyapman. Tavba. Iltimos emish. Men qarang. Kelin boshi. O'zi sizni biror kun sog' yurgan paytingiz bormi, a? Doim kasalsiz. Doim shunaqa yotib olasiz. Kelin bo'psizki, na qaynanani xizmatini xotirasiz. Na eringizni xizmatini qoyil qilasiz. Bolam sho'ling topgani o'zichi dorixonadan ortmay qoldi. Oyjon, o'tgan safar ham shunaqa gaplarni gapirgandingiz. Axir o'zim xohlab kasal bo'lmayapman-ku. O'zim shuni istaymanmi? Nimaga har doim shunaqa janjal qilaverasiz, zoyi? Siz-chi o'zi? Attayin shunaqa qilasiz. Ha?
atayin qalasiz. Kim bilsin? Belki hoziram sizi hech qayeriz og'rib etgandir. Oyjon, bu nima deganingiz? Menga nima foyda bundan? Shu? Sizni maqsadingiz bilamanmi? Ish qilmaslik, dangasalik, ertalabdan kechgacha shu xonadan chiqmasdan o'sha yerda yastanib yotib olish sizni maqsadingiz. Hech bir narsaga urinmasangiz, ish qilmasangiz. Oyjon, nimaga meni tushunmaysiz? Rostdan ham mazam bo'lmayapti. Nazokatga qarab turing. Axir o'zingizni nabiringiz-ku, begona emas. Menga qolsa shunaqa o'tirish yoqyapti deb o'ylaysizmi? Kasal xonimda sizni erimma xizmatini qilib yuribman. Men ham sizlarga har kuni turli xil shirin ovqatlar pishirib bergim keladi. Hammani xursand qilishni, qizimni erkalashni xohlayman men. Ammo o'zingiz ko'rib turibsiz vaziyatni. Mazam bo'lmayapti oyi. Siz meni mana shu uyimga kelganingizdan beri tinchim, halovatim yo'q. Sizchi o'zi? Shum qadamsiz. Kel bola. Yur, ancha o'tir. Kel. Mana bularni bola, tushirib qo'yaveraman. Muzlatkichga joylarsan. Hop, ichida o'tir. Kerak narsalar ham bor. Qani, ilohi amin. Tinchlik xotirjamligini bersin. Qo'sha qarigin, hamisha salomat bo'lgin bolam. Rohatingni ko'ray. Amin. Allohu akbar. Qizim, ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Og'riqlar besota qilmayaptimi? Ha, oyijon, avvalgidan ancha yaxshiman. Xudoga shukr. Mana bu paketda dorilaringni olib keldim. Ukollaringni ham alohida qilib sotib qo'ydim. Bularni hammasini olishing kerak ekan, dorilaringni ichishing kerak ekan. Doktor qanday yozib bergan bo'lsa, shundoqcha olib keldim, bola. Voy, oyijon, avvora bo'lib nima qilardingiz? Sizga kim aytdi, o'zimiz olardik hammasini. Hech qanaqangi avorasi yo'q. Axir sen ham meni qizimsan-ku. Qiyin kuningda yoningda turmasak bo'ladimi, a, bola? Menimcha, sizga bularni hammasini Malika gapirib bergan. To'g'rimi, oyi? Lekin yomon xijolat bo'lyapman. Bola, sen umuman xijolat bo'lma. Seni yaxshi bo'lib tuzalib ketsang bo'ldi. Menga shuni o'zi kerak, xolos. Shundagina men xotirjam bo'laman, qizim. Rahmat, oyijon. Baraka toping. Demak, siz oilamdagi muammolarni bilarkansiz-da. Qizim, hayotda har qanaqasiga bo'lsa ham qiyinchiliklar baribir bo'lib turadi. Bunga sabr qilishing kerak, bola. Xudo xolisa hammasi iz-iziga tushadi. Faqat sen bardoshli bo'lishing kerak, sabrli bo'lishing kerak, kuchli bo'lishing kerak, bola. Hozir sen sinovli kunlardasan, qizim. Sabrli bo'la olmayapman, oyi. Ammo ba'zida sabrim ham tugab qolayotgandek tuyuladi. Hammasidan to'yib ketyapman. Unday dema, bola. Bardoshli bo'l, sabrli bo'l, jon. Kuchli bo'lishing kerak sen. Hamma narsani ushlab tashlayapti. Qudam kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, xuda. Keling. Assalomu alaykum. Voy. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Yaxshi keldim. Voy, mana qizim, asal qizim. Opamisiz? To'planakim, o'tir. O'tiring. O'tiring. Qani. Ilohim. Tinchlik omonli bo'lsin. Alloh Xuda, xush kelibsiz. Biz yaxshimiz. O'zingiz qandaysiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Nazokat. Asal qizim, yaxshimisan? Kuyib, bu jonni oldiga kelmaysanmi? Kel jonim mening. Kel jonim, qizimman. Sekin. Katta qiz bo'lyapsizmi? Uy, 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 jonim qizimman. Xuda, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlar bilan charchamay yaxshi yuribsizmi? Endi Zilola ham kasal bo'lib, sizning xizmatingizni ham qila olmayapti. Sizning qizingizni sog' yurgan kunini o'zi bormi? Har kuni kasal, har kuni kasal. Shunday yaxshi sharoitlarda hamchi kasalman deb yotib olgani yotib olgan. Hech sog' kunini o'zi yo'q bu qizingizni. Nega unaqa deysiz, quda?
Xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadi. Oyoqqa turib ketadi, hali yosh bo'lsa. Hali nasib bo'lsa ko'p xizmatlaringiz qiladi, quda. Men endichi bu gaplarga ishonishim qiyin. Ishonmayman. Lekin bunga asabimni buzib o'tirganim yo'q. Meni qo'shninikida Naziraxonning ishim bor edi, chiqib keling. Sizlar bemalol o'tiringlar, ona bola gaplashib. Qani yur, Nazokat. Ke qizim. Qo'yvaring. Yo'q, qo'yvaring bola. O'tirsa o'tirar. Sizlar bemalol gaplashib oling, yur qizim. Yaxshi o'tiring, qo'da. Yur. Meni qo'ldim. Ha, hozir seni qonning to'ydiraman. Oni qaramaysan. Ochon, sizga choy ham olib kirmabman. Hozir o'tirib turingman, shuna choy qo'yib keling. Shartmasida bolam. Ancha ezilibdi. Qachon bu qaynonasiga insof kirarkin? Kelin, jon kirib qoptim sizga. Ha, oyijon. Har kuni sekin-sekin yurishga harakat qilyapman. Yurmasam bo'lmaydi, bilasiz-ku, menda qon aylanishi yaxshi emas. Kulgimi qistatma, kelin. O'zi sizda qachon nima yaxshi bo'lgan, endi yaxshi bo'lardi. Xullas, kelin poshsha, men gapga borishim kerak. Yana bu oyijonim qayerga ketib qoldilar, qachon ketdilar deb orqamdan gapirib, g'ibat qilib yurmasligingiz uchun oldindan sizga aytib qo'yibman. Eshitdingizmi? Oyijon, men o'zim Nazokatga qara olmayman, bilasiz-u. Axir o'zim zo'rxo yuribman-ku. Qanaqa qilib Nazokat deblayman? Qaray olasiz? Nega bitta bolaga eplab qara olmaysiz? Kap-katta ayolsiz? Ana, yotoqxonangizga olib kirib keting. Kerak bo'lsa birga qo'shilishib o'ynang, o'ynating bolani, chalg'iting. Tushundingizmi? Eplaysiz, tamom? Xullas, bu uyda meni aytganim aytgan, deganim degan. Oyijon, shu gapingizga bugun bormasangiz bo'lmaydimi? Shu bittagina bolaga qara olmasangiz, bitta qizchani epla olmasangiz. Qanaqa onasiz? Qanaqa kelinsiz? Nazokat, qizim qayerdasan? Kel, ikkimiz birga o'ynaymiz. Kel, senga multfilm qo'yib beraman. Nazokat qizim, qayerga ketib qoldikin endi? Nazokat! Nazokat! Uzr bo'llarim. Sizlarni kechqurunda bezovta qildim. Bu xabarni eshitib, oyog'ini qo'limga olib, choqqillab kelaverdim xavotirlanib. O'zi nima bo'ldi, Nabiragin ham tuzukmi? Rostini aytsam, hozir Nabiraning ahvoli yaxshi emas. Lekin shifokorlar xudo xolisa yaxshi bo'lib ketadi deyishdi. Nima bo'pti o'zi? Nimani ichib yubordi yoki yutib yubordimi? Nima bo'ldi? Nabiriz 96 gradusli spirt ichib yuboribdi. Buni oqibatida og'zi bilan qizil o'ngachi yaxshigina kuygan. Voy sho'rim. Nima? Qanaqasiga spirt ichvoradi? Biz ham shunga hayronmiz. Lekin spirt ichganligi aniq. Bolaga yaxshilab e'tiborli bo'lish kerak edi deb doktorlar ham urishdi. Yaxshish bo'lmabdi-da. Qancha vaqtda tuzalar ekan? A? Doktorlar aytishdimi? Kuyish qattiq bo'lganligi sababli tuzalishga ancha vaqt ketar ekan.
Ey Allah'ım. Tezroqqina shifo bergin. Nabiraginamga. O'zi hamma gap Oyjonda. Zilola bo'ldi, o'zingni bos. Qanday qilib o'zimni bosay? Oyjon hammasini bilib ko'rib turib gapga ketdilar. Hammasini bilib turib Samarqandga borib keldilar. Yana bir nimalar deb meni sizni qiynatdilar. Oyjon nimaga unaqalar? Mana oxiri nima bo'ldi? Qizim aziyat chekib qiynalyapti. Nimaga Oyjon faqat o'zlarini o'ylaydilar? Hammani o'ylasalar bo'lmaydimi? Zilola. Qizim, bo'ldi. O'zingni qo'lga ol. Jim bo'l. Tinchlan. Oyjoningni ayblama. Qanday qilib tinchlanay, oyi? Qizim u yerda azoblanyapti-yu. Bolam. Bunda hech kimni aybi yo'q. Shu ish bo'lish kerakim bo'pti. Doktorlar aytdi-ku, eshitding-ku o'zing. Xudo xolisi yaxshi bo'lib ketadi. Ilohim tezroq shifo topsin. Sen o'zingni ko'p ham qiynama, siqilaverma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lmasam ertaga men ham boraman shifoxonaga. O'sha yerda ko'rishamiz, bo'pmi? Bo'lmasa men endi boraman, bolam. Ilohim, tinchlik xotirjamligini bersin. Tezroq bolam Alloh shifo berib yaxshi bo'lib kelsin, oldi Alloh. O'tirsangiz bo'lardi. Mayli, bolam, yaxshi o'tiringlar. Bu ham bo'lam. Ki, mana mana bilan to'g'raymiz, salat qilamiz bo'lam. Pishirdi, yana qo'ydim. Ha? Bechora jiyanim Nazokat. Rosa qiynalayotgan bo'lsa kerak, oyi. Nima yamdirdim bo'lam. Bo'ladigan ish bo'ldi. Endi baribir u hali go'dak, bir sho'xlik qibdida bo'lam. O'zing ko'rding-ku, Xudoga shukr. Hozir ancha yaxshi. To'g'ri, hozir ancha yaxshi, lekin oyi, buni shunday qoldiraveramizmi? Opamni gaplarini eshitdingiz-ku. Buni hammasiga anavi quday sabab bo'lgan. Men bunga chidolmayapman, oyi. Qo'y qizim, sen o'zingni bos. Qanday qilib o'zimni bosaman? O'tgan safar ham xuddi shunaqa gaplarni gapirgandingiz. Mana hozir noxushlik ro'y berib turibdi. Buni shunday qoldirib bo'lmaydi, oyi. Bu ayolga bir nima deyish kerak. Nimaga indamaysiz, oyi? Bu ketishda davom etaversa, xudo ko'rsatmasin, boshqa ishlar ham bo'lishi mumkin. Sizni bilmadimmi, oyi? Meni juda ham asabim o'ynayapti. Qarang, kasalxonadan ketib qopti. Qo'rqqanday bizdan. Malika, agarda mana shunaqangi asabiylashaversang, o'zing ham kasal bo'lib qolasan. Oyi, bu bo'layotgan ishlarga qanday qilib asabiylashmaslik mumkin? O'zingiz bitta o'ylab ko'ring. Men aytayapman-ku, bugun indamasang, bu ayol yana davom etaveradi shunaqa ishlarini. Menga qara. Nima? Sen opangni oilasini buzmoqchimisan? A? Men sizga bunday deyotganim yo'q. Bu ayolga qattiqroq gapirib tushuntirib qo'ying deyapman, xolos oyjon. Yig'ishtirsin bunaqa ishlarini. Opamni hadeb xo'rlayvermasin. Bechora opam qattiq qiynalib siqilib o'tiribdi. Nazoqat qizim yaxshimi? Yaxshi. O'zi og'rimayaptimi? O'zi og'rimayapti deyapti, lekin umuman ovqat yemayapti. Sen shirin gapirib, yaxshi gapirib, ovqat yedirishga harakat qilgan. Agar ovqatingni yesang, dadang seni parkka, hayvonot bog'iga olib boradi deb ko'ndirgan ovqatlantirishga. Aytdim, lekin hozir qornim to'q deyapti. Mayli, doktorlar aytdi-yu, boshida biroz shunaqa bo'ladi. Endi ozgina qiynalib turadi, sharbat berib turamiz. Agar mabodo nimadir yegisi kelib qolsa, zudlik bilan menga yet, bo'ptimi? Yetkazib kelaman bir deganda. Xo'p bo'ladi. Nima bo'lganda ham, yomon kunlar hammasi ortda qoldi. Bu yoqqa endi hammasi yaxshi bo'ladi. Tuzatib olsak bo'lgan. Mani shiringina qizimda u. Ha, ilohim ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Mana ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rmaganday bo'lib ketadi mani qizim. Ilohim, doim yaxshi bo'lsin. Bu qizimiz odamni qo'rqitib yubordi. Ha, Xudo, yuring. Keling. Voy.
Bollarım. Assalomu alaykum ajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Siz yaxshimisiz. Rahmat. Yaxshi keldinglar, qani, marhamat. Keling. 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 Oy boshla. Yuring, xuda mehmonsiz. Qani qizim? Yuring. Yuring ajon. Yuringlar. Qani? O'zingizdan bo'lsa bitta xabar qiling. Ilohim, tinchlik, omonlik bo'lsin, bolalarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Xush kelibsiz, Quda. Xushvaqt bo'ling. Yaxshimiz, Quda. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Quda. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Bir nabiramdan xabar olib ketayin, kelgandik. Juda yaxshida. Qadamlaringizga hasanat. Bir nabiramiz endi sho'xlik qilib qo'yibdi-da. Nima ham deradik. O'rta qo'ygani rost bo'lsin. Sizlar bemalol gaplashib o'tirib turinglar, a? Qudajon, men hozir. Hozir. Mayli. Turmaysanmi, qarashmaysanmi, bu narsa olib ketdi dasturxonga. Yo'q, o'tir. O'tir. O'g'lim, bizga hech narsaning keragi yo'q. O'g'lim, biz shunchaki bir ro'yga keldik, xolos. Yo, endi bir ruh degan narsa yo'q, oyi. Sizni keldinglarmi, demen nabirizni tuzalganini nishonlashimiz kerak-ku. Oyi, nega chiqib ketdingiz? Nima qilib o'tiribsiz bir o'zingiz? O'g'li. Qudam oldida uyalyapman. Noqulay bo'lyapti. Nega noqulay bo'ladi? Hammasi yaxshi. O'ylab qarasam, men noto'g'ri ish qilgan ekanman, bolam. Men juda haddimdan oshib ketgan ekanman. Shunchalik ham boramanmi, a bolam? Shunchalik ham xudbin bo'lamanmi? Na seni, na kelinimni, na nabiramni o'yladim. Nimalar qilib qo'ydim o'zi? O'zimdan shu qadar nafratlanyapmanki. Ko'zingiz bunaqa gaplarni, oyi. Ne unaqa deysiz? Eng muhimi hammasi ortda qoldi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Meni deb yoshgina nabiram qancha azoblandi, qancha joni qiylandi. Ammo qudamga qoyilman. Shunday ham menga bir og'iz ta'na qilib yomon gapirmadi. Doim menga nisbatan shirin so'z bo'ldi. Hattoki mana shu bo'lib o'tgan ko'ngilsiz voqealarga ham ko'zini yumdi. Bo'ldi ajon. O'zingizni ko'p ham qiynavermang. Bizga sog'lig'ingiz kerak sizga. O'g'lim. Men o'zgarishim kerak. Ha. Men hoziroq kirib xudamdan uzr so'rayman. Hozir bo'lam. Thank you.